Ikkala qulflarni kachelamiz bitta. Bitta full darajada cho'tki bo'lgan. Yunglar o'tib tushadi. Qulflarni tushib, o'zini xohlagan sistemalar qilib olsa bo'ladi. Buni yig'ishtiradigan varianti ham bor, yig'ishtiradigan varianti ham bor. Bu yerda o'zimizda qo'shib, suv, tovuq yoz kunida maza qilib jonivorlar o'tirsa bo'ladi. Cho'tkilab o'zimizda qo'shib qilib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bizga murojaat qilaverasizlar. Biz yoqadigan uchun obuna bo'lib, layk bosib qo'yasizlar. Tevarakda ham bo'ladi. Aytib, cho'tki qilib beramiz. Sizlarga bundan ham cho'tki qilib beramiz. Taxtalar ham qalingina, chiroyli bo'lgan ekan. Inshaalloh, сиденья si ham har xil gradusga tushib chiqadigan. Laklarga ham ahamiyat bering, laklarga ham. Xudo xohlasa, chiroyli qilib devor kraskalarni sepib, devorni o'zini laklarni sepganmiz. Inshaalloh, yomg'irda ham, qorda ham turaveradi. Har xil turdagi skameykalar va качели larni qilib beraveramiz. Bizga aloqaga chiqaverasizlar. Murojaat uchun 94 461 55 53. Tepalar Lexan bo'ladi. Xudo xohlasa, chiroyli qilib, shunaqa gullarni qo'yib, naqshlarni qo'yib, sizlarga ham qilib beraveramiz. Bizni yo'qotib bo'lmaslikka bizga layk va подписка bosib qo'yishni esdan chiqmasin.